Assalomu alaykum. Tezkor shoshilinch xabar. Barcha xabardor bo'lsin. Shifokorlar bolalar orasida yangi virus keng tarqalayotgani haqida xabar berdi. Shifokorlar bolalar orasida nafas yo'llari kasalliklarini keltirib chiqaradigan, kam uchraydigan respirator sindisial virus keng tarqalayotgani haqida xabar berdi deb yozadi BBC News'ga tayanib Zamon. Bolalar kasalxonasi shifokorlarining so'zlariga ko'ra, yangi tug'ilgan chaqaloqlar va bolalar orasida ushbu virusni yuqtirish holatlari ilk bor aprel oyida qayd etilgan. Olimlarning fikricha, koronavirus pandemiyasida tarqalishiga ta'sir qilgan, chunki bolalarda karantin cheklovlari tufayli virusga qarshi immunitet shakllanmagan. Kasallikning keskin o'sishi karantin yumshatilgandan keyin sodir bo'ldi demoqda. Shuningdek, Ukrainada g'arbiy nil istmasi aniqlandi. Kasalliklar nazorat qilish va oldini olish markazining xabar berishicha, virus ko'pchilik bolalarda yengil burun oqishi va yo'tal bilan o'tmoqda. Ammo ba'zilarda bronxiolit va o'pkaning pastki qismida yallig'lanish paydo bo'lishi mumkin. Avgust oyi oxirida Hindistonda bolalar o'limi yuqori bo'lgan noma'lum kasallik avj oldi. Bemorlar ter va nam istmadan uyg'onganidan shikoyat qilgan demoqda New York bolalar kasalxonasi shifokorlari.